Nimaga Toyota? Chunki o'zbeklar orasida shunday gap borda, Germaniyaga keldingmi, Nemis avtopromidan mashina sotib ol degan gap bor. Siz yapon mashinasida haydayotgansiz. Va o'zicha unaqa mashinalarga qiziqmaganman. Endi bu mashinani olganimiz sababi kichkina bunday proyektlarimiz bo'ladi, borib ko'rib kelish, obyektlarni ko'rish, shunga tejamkor bo'lishini xohlaganmiz. O'shaning uchun Toyota hibrid mashinalar ishlab chiqarishda juda bir yaxshi kompaniya hisoblanadi. O'shaning uchun keyin yana biz Toyota Auto House bilan yaxshi bir aloqalarimiz bor. Bizga chegirmalarni yaxshi qilib beradi, narx masalasida ham. Shu sababdan bu qancha edi endi? 100 kilometrga yoz paytlari, endi hibridda akkumulyator qishda sal qiyinroq bo'ladi. Yoz paytlari 4,5-4,6 gacha. Bu mashinadan o'zi umuman eng katta tezligingiz nechi? Nemis avtobanan. 180. Oshirmaysiz unda. Yo'q, 180 ni oshirmayman. O'zi boshqa men o'zimizni ishchilarga ham, kollegalarga ham tez haydamaslikda maslahat beraman. Chunki biron bir manzilga borayotganda ham shoshib borib tez haydaganda ham nari borsa farqi 2-3 minut oldin boradida. O'shaning uchun 2-3 minut ko'p narsani hal qilmaydi deyman. Albatta hal qiladigan momentlari bor. Lekin 2-3 minut ya'ni hayotdan ustun emas deyman. Undan ko'ra yaxshi xotirjam, sokin borgan yaxshi. Zigen shahrida parkovkalarning soati nechi pul bu yerda? Zigen shahri juda qimmat hisoblanmaydi. Menimcha yarim soati 1 yevro bo'lsa kerak. Yarim soat. Yo'q, o'rtacha yomon emas. Chunki biz yashagan shaharda 23 ming odam yashasa, 2 soati 1 yevroda. Ya ancha arzon ekan. Demak, Zigenda 1 soati 2 yevro ekan. Taxminan shu atrofda. Taxminan shu atrofda.